Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Mahalla telekanalining aziz muxlislari, efirda Minbar talk show'si. Xalqimizda shunday bir ma'no naql bor. Ustoz, otangdek ulug'. Ustoz ko'rmagan shogird har maqomga yo'rg'alar degan fikrlarni, so'zlarni ko'p bora eshitganmiz va har birimizni hayotimizda ana shu ustozlarimizning o'rni beqiyos. Maktabdan tortib, to oliy o'quv yurtlarida o'qish chog'imizda ham va mana shu bugungi kunda o'z o'rnimizni topishimizda ham ana shu ustozlarimiz bizning yo'lchi yulduzimiz, tayanchimizdir. E'tibor qaratasiz, demak, bugungi dasturimizda pedagog o'qlarimizni mana shu jamiyatdagi o'rni xususida suhbatlashamiz va bugungi mavzu yuzasidan studiyamizga ekspertlarimiz, mutaxassislarimiz, pedagoglarimiz, talabalarimizni taklif etganmiz. Albatta, bugungi mavzu siz uchun muhim va dolzarb bo'ladi degan umiddamiz. E'tibor qaratasiz azizlarimiz, biz biroz o'tmishga, tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, ustozlarimizni maqomi biroz boshqacha edi. Ularga bo'lgan hurmat ham boshqacha bo'lgan. To'g'rimi? Bugungi kunga kelib, mana shu hurmat biroz pasaygandek nazarimizda. Va mana ijtimoiy tarmoqlar orqali turli xil videolarni tarqalib ketganiga guvoh bo'lyapmiz. Ayniqsa Namangan viloyatida, Toshkent viloyati Bekobod tumanida bo'lib o'tgan pedagoglarga nisbatan pedagog faoliyatiga doir lavhalar biroz barchamizni hayratda qoldirdi, o'zimizga savol berishga sababchi bo'ldi deb o'ylaymiz. Mana shu tasvirlardan demak ko'rinib turibdiki, pedagogimiz ana shu uy vazifasini tayyorlamagan bolalarni uyat deb o'sha sinfdoshlarini oldida biroz izza qilgan va mana shu pedagogimizga demak mehnat shartnomasini bekor qilish holatigacha yetib borgan. To'g'rimi? Umuman olganda savol tug'iladi. Mana men pedagoglarimizga murojaat qilmoqchiman. Bugungi kun pedagogi aslida qanday bo'lish kerak? Nima uchun shunday jazoga loyiq topilyapti? Marhamat, ustozlarimizdan boshlasak. Pedagoglarimizni qo'llayotgan usullariga bazı paytda ota-onalar tomonidan yoki bazı bir rahbarlar tomonidan e'tiroz bo'lyapti. Lekin biz bir narsani hech qachon unutmasligimiz kerakki, yoshligida olgan deydi ilm bu toshga o'yilgan naqsh kabidir deyiladi. Shunday ekan biz endi hozirgi kunda pedagoglarning ham ish faoliyati ancha oldingi yillarga nisbatan katta mas'uliyatni talab qiladigan bir vaziyatda turibmiz. Çünkü ben uzun ham, bana 90'lı yıllarda halk ta'limida ishladim ve o'sha bir qishloq maktablarini birida o'sha direktorlik lavozimlarida ishlaganimda, u davrdagi pedagoglarga nisbatan yoshlarni dunyo qarashi ham bir o'zgacha bo'lgan. Necha yil pedagoglik qilgansiz? Ben pedagoglikka salkam 8-9 yil davomida pedagoglik qildim. O'sha chekka qishloqda juda ham bir chiroyli ko'rkam bir maktabni shu qurib, mana u paytlarda hozirgidek maktablarni qurilish degan jarayonlari deyarli har doim bo'lmas edi. Lekin shu dargohda o'qitganimizda bolalarimiz o'qituvchining ko'ziga juda ham bir qarab hurmat qo'yatdi baland edi. Hozirgi kunda nima uchun mana shu hurmat kamayib ketmoqda? Endi hurmati kamayib ketishiga qaysidir ma'noda yosh pedagoglarni ham yoshlar bilan o'rtasida balkim tajribasini kamligi ham bor. Shu bilan birgalikda yosh ota-onalar ham o'zlarini farzandlariga nisbatan aksariyatida o'zini farzandini juda ham yaxshi ko'rishini orqasidan ta'lim berayotgan pedagoglarga talabchanlik qilamiz yoki bo'lmasa ularga bir talabni qo'yishda noto'g'ri harakatlar qilishini oqibatida ham mana shu ijtimoiy tarmoq noto'g'ri chiqarishlarni tashkil qilyapti degan ma'noda. Mana shunday tasvirlarga qanday munosabat bildirasiz, shoir opa? Aynı şu vakiyelerge. Ko'tarilgan mavzu ancha dolzarb, çünkü ijtimoiy tarmoqda men ta'lim bo'yicha, pedagoglar bo'yicha yaqin bir 10 yillikdan buyon pedagogikani o'sha ta'lim muammosini gapirib kelaman. O'sha boshidan agar ozgina boshlaydigan bo'lsak, o'sha pedagoglar o'zini vazifasini emas, boshqa bir ishlarga ko'proq jalb qilinganligi uchun ta'limdan uzilib qolyapti degan muammolarni ko'tarib chiqqanmiz. Şu obodonlashtirish ishlariga jalb qilinmasligi, pedagoglar o'zini ishi bilan shug'ullansin, ularning vazifasi bola yetaklash degan masalalarni, eng dolzarb muammolarni ko'targanmiz va shu kungacha o'sha ta'limdagi bor muammolarni olib chiqib yechimini topish ustida ish olib boryapmiz. Endi tadqiqot o'tkazganimizda shunaqangi bir jarayonni guvohi bo'ldik. Bir yildan 5 yilgacha ishlayotgan o'qituvchilarni jamladik.
Bitta savol berdim. Mana shu sohaga, o'qituvchilik sohasiga o'zingiz chin dildan yaxshi ko'rib, mehr qo'yib, bolalarni sevib kelganingizda qo'linglarni ko'taringlar deganimizda 100 tadan 20 tasi qo'lini ko'tardi. Juda kam foiz. Qolgan 80 tasi, demak, ota-onasini ta'sirida, mana o'qiyasang, ertaga o'qituvchi bo'lsang, senga shu ham bo'laveradi, bu kasb o'lmaydi, har doim qilinadi degan bir tushunib tushunmasdan kirib kelish oqibatida. Boyagi 20 ta bolani juda ham yaxshi ko'rgan uchun ular haqiqiy zo'r pedagoglar. Chunki uni otasi ustoz, onasi ustoz yoki akasi ustoz yoki ustoziga mehr qo'yib, o'sha ustozidek bo'lish uchun harakat qilyapti. Demak, biz masalani boshqa rakursdan ham ko'rishimiz kerak. Bugungi pedagoglar haqiqatan ham shu sohasini yaxshi ko'radimi, yo'qmi? Ikkinchidan, 21. asr bolalarining psixologiyasi mutlaqo boshqa. Men buni juda ham ko'p aytganman. Nimaga? Internet bilan o'sayotgan bolalar oldin bir 20 yil 30 yil oldingi tengdoshlaridan agressiv xulq-atvori bilan, tajovuzkorligi bilan, salbiy taraflari, o'ta tezkorligi bilan, o'ta harakatchanligi bilan, o'ta intiluvchanligi bilan farq qiladi. Lekin bugun o'sha pedagoglarimiz bolalarni mana shu xususiyatlarini inobatga olishlarini xohlayman. Chunki bevosita bolalar bilan ishlayman, oilalar bilan o'smirlik davri, o'sha ishlaydigan yo'nalishim mana shu bo'lgandan keyin ularning muammosini ichida ko'proq qaynaymiz. Endi ijtimoiy tarmoqqa chiqarilgan o'sha namanganlik qizimiz bo'yicha men o'zim alohida post yozdim. Chunki pedagog qachon mana shu uyat degan darajagacha olib chiqdi, kuyib yonib ketganidan. Ba'zilar yozdi, bu bittasini izza qilyapti. Yo'q, u yerda bitta emas ekan, bittalab sanadi. Bir 7 ta 8 ta o'quvchini izza qilish orqali o'sha jalb o'qishga jalb qilmoqchi bo'lgan. Yana bitta jihatini aytaman. Mana shu jihat bola psixologiyasiga qanday ta'sir ko'rsatadi? Agar bitta bolaga shu narsani qilganida yomon ta'sir qilgan bo'lardi. Ruhiy ta'sir qildi, tazyiq o'tkazdi desak bo'lardi. Lekin u yerda ko'pchilik bo'lganligi uchun bunar jarayonni bolalar hazil huzul qilib hazm qilib yuboradi. Endi yana bitta jarayonga e'tibor qaratishlarini so'rayman. Onlayn karantin rejimida bolalarni o'qishga bo'lgan munosabatlari endi bevosita miya faoliyati bilan bog'liq bo'lganligi uchun ancha pasaygan. Chunki hozir mana shu oxirgi bir yil davomida biz faqat bolalarni miyasini shu tezlashtirib olish bilan harakat qilyapmiz. Chunki eslab qololmayapti, diqqati tarqoq, esidan chiqib qolyapti. Yoki bo'lmasam tushunmayapti, anglamayapti. Bu nimani natijasi? Bu o'sha onlayn rejimda darslar uzoq muddat bo'lganligi uchun, bolani kun tartibidagi rejimidagi bolalar bilan muloqot, ustozlar bilan muloqot, mehnat yoki o'yin faoliyatining cheklanganligi sababli biz hozir asoratlar bilan ishlayapmiz. Demak, men ustozlarimizdan va ota-onalarimizdan iltimos qilgan bo'lardimki, mana shu jarayonni inobatga olib, siz hozir bolangizni maktabga moslashib olishiga, maktabda o'sha yo'lga qo'yilib olishiga yordam bering. Chunki men yaqinda bitta oliygohga tadbirga bordim. O'sha oliygoh darajasida ham 1-2 bosqich talabalarda ham moslasha olmaslik bo'lyapti. Dezadaptatsiya, ya'ni maktabga yoki o'sha ta'lim muassasasiga kirisha olmayapti. Yana bitta jihatini aytib ketaman. 1-sinfga borgungacha bolalar ota-onasini qaramog'ida tarbiyalanadi. Mana shu maktabdagi bolani o'zini qanday qilib tutishi, bolani tarbiyasi, xulqi hammasi uydagi muhitning natijasi. Agar uyda ota-ona tomonidan bolaga yaxshi bir o'rnak bo'ladigan, namuna bo'ladigan tarbiya berilgan bo'lsa, albatta ustoz qiynalmaydi u bolalar bilan ishlashga. Agar bolalar ota-ona qaramog'ida yoki qarovsizligida qolib ketgan bo'lsa, demak bu ustozlarimiz aziyat chekadi. Endi yana bitta og'irlik tomonimiz bor. Biz o'qigan davrimizda mana ustozlarimiz inkor qilmaydi, sinfda 25 tagacha bola bo'lgan. Hozirgi maktablarga kiradigan bo'lsangiz 35 tagacha va undan ortiq 40 tagacha bola bor. Dars 45 minut. Men buni achiq bo'lsa ham aytaman. Dars 45 minut. O'qituvchi bitta bolaga 1 minut ham diqqatini ajrata olmaydi. O'qituvchi darsni tushuntirishi mumkin. 45 minutda bola bor yo'g'i bir 10 minutda oladi. Bo'ldi. Qolgan paytda bolani har xil nimada yuradi. Endi mana shu har bitta bolani ilm olishiga o'qituvchi diqqatini ajratish uchun bilasizmi qancha energiyasi ketadi ustozni? Qancha kuchi ketadi, qancha harakat ketadi, lekin u yerda 4 ta temperament o'tiribdi. 4 ta temperamentdan 1-2-lari zo'r oladi. Keyingilariga qayta-qayta takrorlash kerakmi? Mana shu jihatlari bilan biz vaqtni o'zi ham yetmaydi. Vaqt ularga yetkazib berish uchun. Vaqt yetmaydi. Mana ustozlarimiz gapirsin, agar men noto'g'ri gapirayotgan bo'lsam, meni fikrimni to'g'rilanglar. Lekin men bu hozirgi 1-2 gaplarga qo'shimcha qilaman. 40 yillik pedagog bo'lganim uchun birinchi navbatda to'g'ri gapiryapsiz. Bolalarimizni oxirgi mahaldagi mamlakatdagi qilayotgan ishlari
Bu kopra ata analarımız aralaşıvatdı mektepke. Şu doğru mu? Ustaz, şu doğru mu? Ata analarını aralaşıvatdı. Ata analarını aralaşıvatdı. Bunu yok kılış gerek. İkinci, ben asası narsani etmokçuman, hazırki kunda prezidentimizin mende attılar. Muallim bu necat. Muallimin kadrini kurtarışımız gerek. Muallimi öz örneği koyuşumuz gerek. Bu mahallede boladı mı, tumanda boladı mı, respublikede boladı mı? Eğer muallimi kadrini örneği koymasayken bize, bu bana şu ahval kaladı. Şimdi muallimi örneği koyduk. Şimdi ne gerek? Lekin ben bir derseki az yine yaşlarım kapıp olmasın, orada az yine üzülüş bulup, bana şu kadir masalası az yine bana nazarımda sakal pasradı olayım. Bir kana kadar vakitte yokatıp koyduk kadirlerini. Kekseleket vardı, yaşla hali örgenmedi. Ana şu az yine manınca aksaklı bir vakti. Bu ikinci mesele. Üçüncü demek kadirlerine itibar bu kurdular mı? Hazır ki mahalledeki ve en asasisi maktabdaki birinci oranda muallim, ikinci oranda terbiye meselesi. Terbiye bulmasayken, intizam bulmasayken, bilim bu miydi, ilim bu miydi o şecayda? Demek bize hemen sen yok atamızı. Kandaydır bir nimededir bize yanışıp farzanlarımızı terbiyesine itibar vermeyi koydu. Hali yetken sizi yapları şu an içine yatıptı. Ota anılayım. Ve elbette mancuda kalkıyken bulardım. Bugünkü farzanlarımız üçüncü renesans diye şey yaptı. Ne madde bu? Ana şu farzanlarımız yenge Uzbekistan'ın paydavarı. Ne madden buladı? Bana prezidentimiz mekteplege borgende soradılar. Borladan. Sen büyüklükünü haliysen midir? Hemen içinde kana kadar konuda büyüklük, bura olanı havas kıladigan içimizde var. Bunun için fakat özümüzü kıldı. Mehnet gereği, hazır ki ulegin mehnette bilim. Bilim bulmasayken, yani uşançı yettiler. İlim, ilim, ilim ve muallimdir. Demek ikinci mesele, ben cüde itibar bergen bulardım. Mektepteki dilik teknike, yani bazamıza, maktabdaki bazı laboratuvarya bazaları, bunun içki kitap hem kıradı, okula, dasturla hem kıradı. Haliga etken uktuşlarını kadirlemeden birge. Kaçan ki bazanın, teknike bazasını kurtarmasayken bize, ballarımız şunda kaladı. Şimdi vakt meselesi bu içe. Doğru, hazır günde afsus, maktablarımızda 40'den, 35'den, bana Karakalpak'ta 40'dan 45'den hem oturarken mektepte. Demek bunu kemaytırış yollarını oylaşmamız gerek. Elbette bu tez bu miydi? Bunu elbette hazır hareketler kötü yaptı bu doğrusu da. Demek birinci nöbette kitap meselesini ortaya koyuş gerek. Terbiye için keçige çıkan, bundan 2-3 yıl aldın çıkan 5'te muhum taşabbus hali uzunu ordunu yok atken yok. Mancuda kalkıgen bulardım. Kitabımla birge, sport meselesi, tugerekler meselesi mektepteki. Ola verse hazır ki uçuşta buladıkken yenge yenge teknolojiden faydalanış usullerini uğraşmamız gerek. Kompüterlerini uğraşmamız gerek. Şimdi yetişimiz mümkün. Kaçan? Açığı yetişim gerek. Okutucularımız giyem asan yemez. Şunun için bugünkü gün pedagogu kandayı buluş gerek. Kandayı bu. Ana şu kandayı buluş gerek okutucu. Birinciden okutucu uzu kursatış gerek. Okutucu hazır ki kıvatken işlere cüde artıkça, haliyem artıkça işler var. Ligin elbette bana hazır dilik mahallelerin spırışkı çakırmıydı. Yani bir kane kadar başka işlere celp kımıyı koyduk. Lekin haliyem kurduyla bana televizyonda kurset yaptı. Demek ulege uzun soruş. Bu ne madde genge? Hiç kaçan. Kaçan ki kaysı devlette okutucunun kadri buladı. Uşa devletleri ozanış buladı. En asasisi demek birinci adab intizam, maddi teknike bazası, uktuçi meselesi birinci orunda durdu. Akbarat teknolojileri rivajlanırken devirde yaşadı bizi. Biz hani devrimizde akbaratla kim bulardı? Böyle bilimge çanka bulardı. Şu bilen birge otoneliyem intilerdi. Lekin hazır korbasız akbarat bizden aldı yürüvattı.
Bize bilim veriş ki sal keşke kava bize. Halbuki hazır ki... Demek aldığında buluşumuz gerek. Bize aldığında buluşumuz gerek. Bize aldığında buluşumuz gerek. Şimdi bilim değil bölümümüzü. Ne fakat ki pedagog sıfatı yapılmak için ben de. Hazır ki yaşlarımızı bilimge çanka. Bizeden zükka. Kop nerseki kızı kuyucan. Bunge hareket kılıp egerleş için intilişedir. Bunge ustazlarımız tayyar mıken? Bana hazır ki lavkada bu ameliyatı yolu giden kep çıktı şunarsa. Eğer ustazlarımızda ameliyat bulsaydı, ameliyat bulsaydı, pedagogken yaşı organ geliydi, bu narsa situasyon bulmasaydı. Afsus ki, pedagogik aligahları da bilim avakken stüdyentlerimizde ameliyatı kamera çıkışıydı. Bu ameliyatı mektepleri bağırıp talimasızlığı var. Kopra uçattı ki cerayanda katnaşçıları kere. Lakayt okuyucu ne? Mene lakayt okuyucular böyle de her bir sınıfta aligahta ham. Uman kızıqmaydı geller bağır. Bunlarla kandı cazı geçmiş kere. 18 yaş geçe, mektep partisi oturken 18 yaş geçe bugün oğul kız masuliyet yok. Mektep partisi oturup da mı? Hiç kanaka masuliyet. Ondan işte talep kılmıyordu. Fakat onu uğurgatışımız kere. Bilim verişimize kere. Belki metodikanı uzgartırış kere mi? Doğru mu? Yandaş onu. Ben mektepte işleyeyim ben. Maktabda judayam zor ustoz degan nomga erishish uchun ustozdan nimalar talab qilinadi degan savol bo'lgan. Darsga vaqtida tayyorgarlik ko'rish. O'quvchilarni o'sha 45 minut zeriktirmasdan, ularni dunyo qarashidan kelib chiqqan holda, ularni qiziqishlarini inobatga olgan holda darslarga yondashuv qilish kerak va har bitta darsda. Keyin ota-onalar darsga kirishi kerakmi yoki yo'qmi degan savol qo'yildi. Ota-ona iste'molchi. Ota-ona kirishni talabam qilish kerak. Men bugun sizni darsingizda bolamni ilm olishini ko'rmoqchiman, kuzatmoqchiman. Siz unga ustoz ruxsat berish kerak. Keling, ko'ring. Endi boyagi ustozlarimizni boshqa bir kerak emas qog'ozbozliklardan, kerak emas bir yumushlardan biz anchagina bir yig'ishtirib oldik. Lekin hozir narsa jalb qilinmaydi, faqat bilim beriladi. Farzandlarimizga toshbo'ron qilib yuborishgan. Vazirliklar kirmasin, chiqirmasin, bu opa yaqinlashmasin deb. Men adliyadan o'tgan tashkilot rahbari bo'lganligim uchun men bemalol gapira olganman, bu dard mana ichimdagi dard bo'lgan. Va mana shu asta-sekinlik bilan bordik. Hozir hisoblab ko'rsam kamida bir 8 yil vaqtimiz ketgan ekan. Mana shu rayonni kurashib, ustozlar faqat o'zini vazifasini bajarsin degan. Ustozlarda kreativ yondashuv bo'lishi kerak. Bugun 21 asr bolasiga yondashuvlar har kuni har xil yondashuv bilan kirib borsa, bola ustozdan nimandir o'rganish uchun boradi. Chunki bolalar giperfaol bolalar. O'ta faol, oldingi tepsa tebranmaslari yo'q. Boyaga endi uyg'onmaydigan bolalar bu uyda ota-ona haligi pedagogik jihatdan bo'sh qo'ygan bolalar. Mayli, maktabga borsang bolarsan. Agar ustozing bir narsa desa, o'zim bilaman. Mana shuni iltimos qilmoqchiman hurmatli ota-onalardan. Ertaga mana shu farzandingizni qisqa muddat ichida ham ta'limi, ham tarbiyasi bu maktabning zimmasida. Aslida ta'lim maktabning zimmasida, tarbiya ota-onaning zimmasida. Ota-ona chiroyli qilib tarbiya qilib bersin bolasini. Maktabda ustozning vazifasi uni ta'limini rivojlantirish. Mayli, tarbiya ham qilyapti ustozlarimizga rahmat. Mana shu muddatni agar o'tkazib yuborsa, bo'ldi, uni mevasini ota-ona yeyveradi. Qanaqa meva yeyishni xohlasa, marhamat o'shanga qarab bolasiga munosabat qilsin. Darrov yengini shimarib yetib boradi maktabga. To'xta, mana bolam nima uchun ustozi men bolamni xafa qildi yoki urushdi yoki qandaydir tanbeh berdi. Nima uchun? To'xta, men bir bolamni fe'l-atvorni o'rganing, balki men bolamni xatosini ko'rmayotgandirman. Balki men uni kamchiligini ko'rmayotgandirman. Ustoz bekorga gapirmaydi-ku degan bir gapni gapirishlarini men iltimos qilaman. Chunki masalan yozishgan boyagi mehnat masalasini qo'ydingiz, men bu jarayonga aytib o'taman, chunki ko'pincha bolalarni kuzataman, bolalar dangasa. Endi qarang, bola dangasa bo'lgandan keyin o'qishda ham dangasalik qiladi. Miyasini ishlatish uchun bu mehnat bu. Bu aqliy mehnatni agar ishlata olmasa, ma'lum bir vaqtgacha o'sha mexanizmini yo'lga qo'ya olmasa, keyin aql ishlamaydi. Miya ishlamaydi, bo'ldi, u jismoniy harakat qilib mablag' topishiga to'g'ri keladi. Aqliy mehnatda mehnat psixologiyasi bo'lishi shart. Shoir opa, bitta narsaki, mana hozir siz gapirib berayotgan tomonlar to'g'ri, farzandlarga, ota-onalar va biz o'qituvchilar aytyapmiz. Mana o'zim dars bergan jarayonimda ko'rardim-da, u paytda 23 ta 25 ta bo'lgan bo'lsa ham, mana hozir soni ko'payib ketganligi ham birinchidan o'ziga yarashir qiyin. Ikkinchidan her birini mana masalan bolalari oiladagi to'g'ri ovqatlanishining ham ta'siri bor. Mana ba'zi birlarning oilasida bilamizki
şu bolanın rivojlanishiga, aqliy rivojlanishiga deymiz. Yillar vaqt kelsa zo'r pedagog kirsinda bir hech narsani o'zlashtira olmaydigan bolaga qarasangiz, bola xijolat bo'lib o'tiradi. Lekin men hech qachon shu takliflarni ko'taryapman, balkim shu bir vaqti bilan bu e'tiborga olinar. Sog'liqni saqlashni ham balkim shu bolaga bir yordami kerakdir. Uni aqliy tomondan bir ozgina rivojlantirishga yoki bo'lmasa to'g'ri ovqatlanish yo'li bilan ham uni fikrlash doirasini rivojlantirish ham kerak bo'lyapti-da. Hali bola shunday xijolat bo'ladi. Uni qancha turtkilamang, qancha pedagogga zo'r qobiliyati bo'lmasin, uni qabul qila olmay tursa, to'g'ri. U nima bo'ladi? Men shu yerda bir narsani qo'shib o'tib ketmoqchiman. Avvalambor o'qituvchini bolalari sevsin. Sınıftaki bolalar o'zi fan o'qituvchisini sevsin. O'qituvchi shu darajaga kelsin. Qachonki bola o'qituvchini sevsa, o'qituvchiga ko'ngli bo'lsa, uni bilimini oladi. Buning uchun o'qituvchi har bir bolani psixologiyasini yaxshi o'rganish kerak. Qaysi bolaga qaysi gapdan gapirishni o'rganish kerak. Birdan dars tayyorlamasa urushib ketmaslik, sababini aniqlash, kechga qolsa sababini do'qmanam qilmasdan yaxshi gapirib bolalarni o'ziga jalb qila olsin. İkincidan, o'qituvchi ota-ona bilan yaxshi bog'langan bo'lish kerak. Yaxshi bog'langan bo'lish kerak. Sababiki, ota-ona bilan bog'lanishi o'qituvchini yomoni yo'q. Hamma o'qigan biladi, faqat ularda psixologiya, pedagogikani azroq o'rganishga to'g'ri kelib qoladi. Shunda sababiki, bir xil ota-ona uyda o'tirib olib bolasiga o'sha o'qituvchini yomonlaydi. Kamchilik joyini yetadi. U bolada o'sha o'qituvchiga nisbatan sovuqqonlik hosil bo'ladi, bilimini olmaydi. Ana shu narsani yo'qotsak, o'shandagina bolalarimiz bilimli, ilmli bo'ladi. Asos hozirgi gaplar bo'yicha tarbiya ota-onada. Avvallari aytishgan, to'g'rimi? Et sizniki, suyagi bizniki deyishgan, to'g'rimi? Mana shu naql asosida ish ko'rilgan. O'quvchi bilan o'qituvchi o'rtasida sovuqqonlik holati kelib chiqayotgan yoki bo'shliq kelishiga sabab nima asosan? O'sha o'qituvchining tajribasi yetarli emasligi va o'z kasbini sevib tanlamaganligi. Biz yuqorida juda ham ko'p fikrlar eshitdik. Ta'lim tizimida, xususan xalq ta'limi tizimida 20 yildan ortiq vaqt oralig'ida o'qituvchi o'zini obro'sini tushirib bordi. Bu yillar davomida mana shunday tushkunlikka tushgan bugungi o'qituvchini bir kun, ikki kun yoki qisqa muddat ichida yana biz o'zini qadrini tiklab qo'yishimiz uchun yana ozgina vaqt kerak bo'ladi. Mana o'sha yuqorida aytganingiz kabi qishloq xo'jalik ishlari deymizmi yoki boshqa ishlarga jalb qilish ishlari hozir tark etilgan, lekin shunday bo'lsa-da oliy ta'lim muassasasiga kirish jarayonida eng pastki o'rinlarda pedagogika institutlari, universitetlari turgan. Oliy ma'lumotli diplom olsa bo'ldi degan maqom olish istagidagi o'quvchilarimiz eng pastida kirib qolsa bo'ldi degan maqsad bilan shu pedagogika institutlariga kirgan. Endi o'zingiz o'ylang. Majburlikdan yoki ilohsizlikdan kirgan o'sha talabalarimizni qay darajadagi kadr bo'lib yetishib chiqadi. Mana shu kadrlarni ham bugungi kunda xalq ta'limi tizimida, malaka oshirish institutlarimizda va boshqa usullardan foydalangan holatda o'zini ustida qayta ishlash jarayonlari ketyapti. Darslikdagi kamchiliklar deymiz, madaniyat tillaridagi kamchiliklar va hokazo, demak, ta'lim tizimida bugun juda ham katta islohotlar ketyapti. O'ylaymanki, yaqin yillarda birgalikda o'sha siz aytayotgan ota-ona, kadrlar va albatta biz oldimizga maqsad qilib qo'ygan natijalarimizga birgalikda erishamiz. Buni faqatgina o'qituvchi yoki bir tomonlama yo ota-ona yoki bo'lmasa bizga yonimizda turgan barcha hamkor tashkilotlarimiz mana bugun hammasi yordamga shay turibdi. U prokuratura deysizmi, ichki ishlar deysizmi, hamma tashkilot nima xizmat bizga degan savol bilan maktab ostonasida turibdi. Lekin buni o'sha aytgandek, avvalo o'qituvchi bilan ota-ona o'rtasidagi o'zaro munosabatni to'g'ri yo'lga qo'yib, birgalikda tarbiyani to'g'ri yo'lga qo'ymas ekamiz, natijaga erishish juda ham qiyin bo'ladi. Demak, o'zaro hamkorlik asosida ish qilishimiz kerak. Mana sizga 100% qo'shilaman. Mana hozir o'zingizga kelib, o'zingizga savol tug'ilyapti-da. Mana biz ham o'qigan davrimizni ustozlarimizga havas qilgan biz. Intilgan biz. Shunaqa ustozni ketdan ergashib, kelajakda men ham ustoz bo'laman deb ichki. Hozirgi ustozlarimizchi? Maktablarga kiramiz. Ustozdan o'rganagan narsa yo'q. Qanaqa ustoz u? Mana shuni tartibga keltirish kerak. Xalq ta'limini o'zini nizomi bor, o'qituvchiga qo'yilgan talab bor. O'qituvchi o'rnak bo'lish kerak.
yetekçi bo'lish kerak deyiladi. Sosim Marta babushka. Sosim Marta babushka. Dobroya moya. Dobroya moya. Na piku aladushik. Na piku aladushik. Утром диля тебя. Утром диля тебя. И скажу сегодня. И скажу сегодня. Чисто не тая. Чисто не тая. Лучшая на свете. Лучшая на свете. Бабушка моя. Бабушка моя. Siz aytdingiz, majburan institutga kirib, majburan ishlayotganlar deyapsiz-da. Yo'q, bugungi kunda talab shunaqaki, maktabda o'qituvchiga shunaqa talab qo'yapti. Kasbini sevmagan o'qituvchi bir kun ham, bir soat ham ishlay olmayapti maktabda. Kasbini sevdimi, u bolani sevadi. Bolani sevdimi, u bola psixologiyasini tushunadi. Boyagi Namangandagi ustozning voqeasi yoki bo'lmasa Andijon viloyatida ustozlar tikka turgizib qo'yib kechirim so'rattirish voqeasi, uni internetda shov-shuv qilish, o'sha videoni tagidagi kommentlar o'qib ko'ring. 90% o'qituvchilar tomonidan olyapti. Bugungi kunda maktabda o'qituvchini hurmat qilmaydigan o'quvchi yo'q. O'qituvchini hurmat qilmaydigan ota-ona bor. Men lekin ana shu ota-onalar o'quvchiga ta'sir ko'rsatyapti. Mana o'sha joy, mana qarang-da. O'qituvchini mana shunaqa vaziyatda himoya qiladigan tashkilot qaysi tashkilot? Albatta Xalq ta'limi vazirligi. Rahmat, vazirimiz Andijon viloyatiga borib, mana shu masala bo'yicha o'rganish qildi. Tegishli odamlar javobga tortildi. Lekin men bitta narsaga hayron qolaman. O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining ijtimoiy saytiga kiraman. U yerdagi vazirlikda ishlaydigan xodimlarni tarjima holini o'qib chiqaman. Vazirimiz va vazirimizning o'rinbosarlarining tarjima holini o'qib chiqsam, birortasi bir kun ham maktabda ishlamagan odamlar ekan. Bu e'tirozni yaqinda mana ijtimoiy tarmoqqa qo'ygan. Pedagogikadan yiroq. Ikkinchidan, qo'shilaman. Ikkinchidan. Marhamat, davom etamiz. Xalq ta'lim vazirligidan boshlab, eng quyi tizim, tuman xalq ta'lim bo'limlari, shahar xalq ta'lim bo'limlarigacha maktablarni boshqaruv tizimida maktabni tuprog'ini yalagan, maktabni qozonida qaynagan, dars o'tgan o'qituvchilardan olib borib ishlatish kerak. Ana o'shalar o'qituvchini tushunadi, dars 1 soatlik 45 minutlik darsning qadrini tushunadi, o'quvchini tushunadi. Darslikda chiqayotgan mavzularni ketma-ketligini tushunadi, darsliklarning talabini tushunadi, talabga javob beradimi, yo'qmi, mana shularni tushunadi. Keyin yana bitta masala bor. O'qituvchi o'zini ustida ishlashi uchun bugun juda ham imkoniyat keng. Axborot manbai cheklanmagan, vaqt ko'p. Darsdan keyin bemalol qolib to'garak o'tasiz. To'garakdan boshqa o'zimizni ustimizda ishlashga bemalol vaqtimiz bor. Mana attestatsiya deb o'qituvchilarga imkoniyat yaratib berilyapti. Attestatsiyaga tayyorgarlik, toifamiz oshirsak oyligimiz oshib boraveradi. Yana boya bitta aytgan gaplaringizga qachon o'qituvchi hurmatli bo'ladi, qadrli bo'ladi? Qachon jamiyatda o'qituvchi boshqalarga o'rnak bo'la oladigan darajada yashasa. Nega maktabda ko'p yigitlar, pedagogika universitetini, institutini bitirgan yigitlar maktabda ishlashni xohlamaydi? Sababi oylik ekan. Hozirgi kundagi erkak muallim o'qituvchining oyligiga oila, o'rtacha oilani tebratish juda ham qiyin. Ular majbur 6 soat darsini o'tdimi, darsdan keyin yana qaysidir qo'shimcha ish bilan shug'ullanish kerak. Demak, o'zini ustida ishlamasdan boshqa ish bilan ham shug'ullanish kerak. Iloji yo'qda, chunki bolalar yeyman, ichaman deb turibdi. Obro uchun, jamiyatda mavqe uchun harakat qilish kerak, yaxshi kiyinish kerak, yaxshi yeyish kerak, yaxshi uy-joy qilish kerak, yaxshi mashina minish kerak. Ana o'shandagina bolalar ota-onalar hurmat qiladi. O'z-o'zidan xohlaymiz yo'qmi, bozor iqtisodiyotida odamlar pulga qarab muomala qiladigan bo'lib qolyapti. Demak, ana shu ustozni mahoratli bo'lishida tashqi omillar ham sababchi bo'ladi. Mana, lekin o'qituvchilar uchun imkoniyatlar yaratib berishni qarang-da. Vazirlar Mahkamasining 823 sonli qarori chiqqan. O'rnak ko'rsatgan pedagogik xodimlarga moddiy rag'batlantirish bo'yicha. Uning orqasidan 831 sonli qaror chiqdi. 823 qarorni takomillashtirish bo'yicha. Shu yerda bitta g'alizlik bor. Maktabdagi pedagogik jamoaning 40% dan
aşıp gitmesi gerek ustama hak alayatken okutucular. Şimdi 831 boyunca yakşı örnek kursatken okutucu 100% ustama alsın degen bandı var. Yakşı neyse bu. Okutucular bir ders beretken sınıfı Allahçıları kopayıp sıfat kursatkıcı 80%'dan yukarı bulsa yakşı ki okutucular rakabat buladı, işleydi. Ana oşanda fanı boyunca okuçlar kızıktıradı. Oz ozdan pul kopaya gendiğinken rağbat buladı mı? Bana şu cahaya kegende bana auditörüge sorularım var. Mektepte 100% ustama alıcı okutucularının soğanı kopaya gendi yakşı mı? Yakşı. Yakşı. Mektep direktörleri bu işletkenler var. İşletken mektebizde 100% ustama aladigen okutucularını kopaya gendi yakşı mı? Sizge bu balap gibi iradı mı mektebizge? Lekin, da lekini var. Eğer 20 nafar okutucu işleyen mektepte 3'te okutucu 100% ustama hak olsa, 17'te okutucu ustama haktan, bir yılda bir madde belirlediğin maddi rağbattan masuva oluyor. Sebep pul yetmedi. Yıllık ajratilgan smetadagi mablağ yetmedi, tugab kaldı. 3'te okutucu, 3'te okutucu okutucularını viloyat falan Fan Olimpiyadasiga olib chiqdi, respublikaga olib chiqdi. Lekin ularga rag'bat yo'q. Chunki 100% ustama olayotgan 3 ta o'qituvchi bor. O'qituvchilari 100% ustama oladigan maktab direktoriga har qancha rag'bat bersa arziydi. Lekin ularga rag'bat yo'q. Demak, ana shu chegaralarni o'ylab ko'rish kerak yana bir. Qoldi. Chegaralangan. Mana shu qarorni ham qayta ko'rib chiqish kerak. Moliya vazirligi bilan birga hamkorlikda uni takomillashtirib chiqish kerak. Chunki berilayotgan smetadagi bir yillik pulni hammaga yetadigan darajada taqsimlash kerak. Qachon ish bo'ladi? Qachon kasbini sevadi? Boya aytdik. Moddiy tomondan o'qituvchi yaxshilab rag'batlantirilsa, boshqa muhokamaga o'rin yo'q. Jonini jobborga berib ishlaydi. Kerak bo'lsa 12 soat ishlaydi, 8 soat emas. Boshqaruv organida ishlayotganlar maktab nimaligini bilmaydi deb e'tirof etdingiz. Men siz shu fikringizga qarshi fikr bildirmoqchiman. Men o'zim shaxsan Toshkent shahar xalq ta'lim bosh boshqarmasida 9 yildan buyon faoliyat ko'rsataman. 20 yildan ortiq o'sha sizga o'xshab maktabda dars o'tib, kimyo fanidan dars o'tgan o'qituvchiman. Va men bilan birga faoliyat yuritayotgan boshqarmadagi hamda Toshkent shahridagi 12 ta tuman xalq ta'limi bo'limlarida ishlayotgan bizning metodistlarimiz yoki o'sha sho'ba mudiri endi Toshkent shahri deb gapiraman o'zim hududim bo'yicha barchasini biz saralab o'sha maktab ostonasidan chiqqan xodimlari saralab olamiz. Endi Toshkent viloyati sizning tumaningizda qanaqa unga men baho bera olmayman chunki bu jarayonda hozir tomoshabinlarda bu studiyada o'tirganlarda noto'g'ri fikr hosil bo'ladi. Demak, boshqaruvda o'tirganlar qaysidir bir boshqa joydan kelib qolgan degan. Bizi shunaqa bir anana bor, har suhbatga kelgan xodim bilan, nomzodlar bilan komissiya suhbatdan o'tkazib, loyiq noloyiqligi o'sha komissiya a'zolari tomonidan e'tirof etgandan keyin tasdiqlansa, undan keyin lavozimga qo'yiladi. Mana Toshkent shahrida faoliyat ko'rsatayotgan direktorlar, o'qituvchilar buni gapimi tasdiqlashi mumkin. Demoqchimanki, bugungi endi Xalq ta'lim vazirligiga meni e'tirozim yo'q. Sizning fikringizga, u fikringizga javob qaytara olmayman, lekin Toshkent shahrida tuman xalq ta'limi bo'limida hamda Toshkent shahar xalq ta'limi bosh boshqarmasida ishlayotgan xodimlar barchasi maktab ostonasidan chiqqan, o'sha maktabni mashaqqatini sezadigan, tushunadigan o'qituvchilar hisoblanadi. Bitta narsani aytdim siz gapimni boshida, yillar davomida mana shu xalq ta'limida muammolar yig'ilib qolgan. Podest supurganmiz vaqtida. Vaqtida o'quvchilarni olib chiqib, o'sha ko'p qavatli optovlarda bolalar bilan turganmiz. Paxtalarga borib paxta terganmiz. Shaxsan o'zim 15 kunlab Jizzax dalalarida yurganman. Lekin hozir o'qituvchiga shuncha imkoniyat beriladi. Bugun o'qituvchi konspekt yozmasa, bugun o'qituvchi ortiqcha ishlardan xolis etilgan bo'lsa, birinchi xulosa, demak, kadr masalasi ekan. Ikkinchi xulosa shunday bo'ldiki, demak, hozirgi ishlayotgan joylardagi o'qituvchilarni qanaqa bo'lishini bilmaydiganlar o'tiribdi degan bo'ldi. Siz javob berdingiz, ishlayapti hammasi. Mana savolim shunaqa, tarbiya masalasi maktabdagi, hali birinchi aytdim. Mana shu maktab formasiga nima deb javob berasiz? Birinchi hozir aniqlik sababi men shaxsan o'zim maktab kiyimi bo'lish kerak deb o'ylayman. Bo'lishi shart. Sababi u intizomga, tarbiyaga tortadi. Mana bugungi o'qidim Toshkent shahridagi Uchtepa maktabida bolalarimizga qizil galstukda chiqqan ekan rangi u olim galstukda emas, pionerskiy. Shuni ham tanqid qilib chiqishibdi. Buni ota-onalar tanlagan.
Demek kiyim mi? Demek ben cüleyem kohlegen bulardım. Misal için Olmazor tumanındaki mektepler alakıda kiyim. Üçtepe alakıda indi bu kiyim. Lekin birinci, törtinci geçe alakıda. Dilik törtinciden, dilik oninci geçe başkaça, dokuz on başkaça kiyimledi buluş gerek. Bu tertipi çakırdı. Ve yetmakçı bugünüm, ben kohlardım, bana siz cevap veresiniz. Birinci, törtinci sınıf dilini başkaçara ders veriş gerek. Hali siz yetiyordunuz, hali soruyordunuz. Kanaka, ben hazır birinci sınıfı alibasını açık hep ancak böyle kurmadım. Ben şahsen Akılhaneke şarabı dinim. Birinci alibanı yazgen kişinin hürmetli ustazımızı kitaplardan okuyen bize. Şunaka alibalı var mı? Maşhur bugün. Bu birinci. Ana şu birinci törtinci sınıf diler, mülakatke örgeç gerek. Ulanı yodlaşkemez. Rahmat, rahmat. Savollarga javob beramiz. Va to'rdan keyin mening taklifim bolalarimizni iqtidorli bo'yicha iqtidorli guruhlar tuzib o'qish kerak. Bolalarning iqtidoriga qarab o'qish kerak. Mana menimcha bir qanaqadir yechimi shunday bo'lsa kerak. Mana shu savolim kutgan bo'lardim. Masalan, to'g'ri ko'tardingiz. Bu o'sha o'quvchining libosi albatta bir xil bo'lsa, o'quvchini teng nima deydi, bilim olishga haligi dars jarayonida chalg'ish yoki bo'lmasa bir-birini kiyimini muhokama qilish har xil holatlardan chetlatadi bu. Albatta bir xil bo'lsa o'quvchi hech qachon tabaqalanmaydi. Demoqchimanki, bola birovning kiyimini emas, faqat diqqat e'tibor darsga ketadi. Bu bo'yicha Vazirlar Mahkamasini 2018-yilda 666-sonli qarori chiqqan edi. Xabar bor hammani. Mana shu qaror bilan butun respublikamizdagi maktab o'quvchilarini yagona maktab formasini joriy etish bo'yicha qaror qabul qilingan. Lekin bu qarorimiz vaqtincha o'zgartirish kiritilib, muddati 2021-yil emas, 2024-yilga belgilandi. Demakki, o'sha bir xil forma bo'ladigan bo'lsa maktabda bola chalg'imaydi. Fikr faqat dars jarayoniga ketadi. Ikkinchidan, ota-ona har xil forma beradi. Boya siz aytgandek, o'sha boshlang'ich deymizmi, yuqori sinfmi deymizmi, o'sha 2024-yilga qadar maktablarimizda maktabni o'zini nizomida belgilangan maktab formasi bor. Bu ota-onalarning fikri o'rganilgan va maktab ustaviga kiritilgan o'sha belgilangan forma bor. Ana shu ranglarga ham alohida e'tibor berilganmi? Albatta. Boshlang'ich sinflar ota-ona qanday fikrini bildirgan bo'lsa, maktab jamoatchilik kengashi kuzatuv kengashi kelishib mana shu formani joriy etgan. Bu 2024-yilgacha boradi, sababi o'sha yagona maktab formasiga o'tkunimizcha bu jarayon davom etadi. Endi ikkinchi masala darsliklardagi masala. O'sha siz biz o'qigan alifbo kitoblarimiz bugungi kunda boshlang'ich sinflarning kitobini oladigan bo'lsangiz, ranglarga boy ham bolani diqqatini jalb etadigan kitoblar joriy etilgan. Bugungi kunda ta'lim markazidan chiqayotgan darsliklarni qarasangiz, mana hamkasblarimiz ham buni fikrimni inobatga oladi. Harflari yirik-yirik, bolani charchatmaydi, diqqatini o'ziga tortadi, ham u yerda rasmli holatlar juda ham ko'p. Darsliklarimizda juda ham ko'p kamchiliklar bo'lgan yillar davomida. Mana bugungi kunda ta'lim markazida haqqoniy o'qituvchilarimiz, oliy ta'lim muassasasining pedagoglari birgalikda ekspertlarni, tadqiqotchilarni taklif etgan holda darsliklar ustida ishlar ketyapti. Bu bo'yicha juda ham ko'p mulohazalar, munozaralar bo'lib o'tyapti. O'sha kamchiliklar sekin-asta tiklanyapti. Mana bugungi kunda ta'lim markazida rahbar yosh yigitimiz Shuhratjon bu bo'yicha juda ham katta ishlar amalga oshiryapti. Demoqchimanki, tizimdagi kamchiliklar bugun erta hal bo'lib qolmaydi. Bolasiga o'qituvchi to'g'ri tanbeh bersa, yugurib kelib e'tiroz bildiradigan ota-onalar bor. Lekin vaqt shunchalik tez o'tyaptiki, biz bitirib ketganda degan kunlarimiz shu jarayonni o'zida ko'rsatib qo'yapti. Bitta oddiy misol aytmoqchiman. Shu Toshkent shahridagi umumta'lim maktablarida ikki o'quvchimiz maktabda huquqbuzarlik qilgan. Ota-onasini chaqirtirib muhokamalar bo'lyapti. Muhokama jarayonida ota-ona o'qituvchiga qattiq e'tiroz bildirib, "Meni bolam undoq emas, bolani gapiga ishonib, o'qituvchini behurmat qilib ketyapti." O'qituvchi mayli, agar ota-ona o'z fikrida qoladigan bo'lsa e'tirozi yo'q, lekin buni natijasida ertaga o'zingizga behurmatlik qiladi desa, bola meniki, o'zim tarbiyalab olaman degan gaplari gapirib chiqib ketgan. Bir hafta o'tdi, mana shu farzandlar o'zini ota-onasiga qo'l ko'targan. Mana endi ota-ona o'zi kelib maktab rahbaridan, sinf rahbarlaridan, o'qituvchilardan kechirim so'rab, bolasini maktab va ota-ona birgalikda hozir tarbiyalayapti. Bugungi mana bu qo'limizdagi mobil telefonlar internetda mavjud ekanmi, bolani har doim chalg'itadi. Vazirlar Mahkamasining qarori chiqqan 139-sonli qaror bilan mobil telefonlardan foydalanish tartibi to'g'risida. Lekin mana shu tartibga ham rioya qilmaydigan ayrim o'quvchilarimiz bor. Dars jarayonida mayli, dars jarayonida o'qituvchi bolani nazorat qilib oladi, lekin darsdan boshqa paytlarda o'quvchi nima bilan mashg'ul? Kechasi biz o'ylaymiz, bolalarimiz ondan keyin kirib yotib uxlayapti deb o'ylaymizmi? Bola
tongacha telefon o'ynab o'tiribdi. Nazorat qilmagan ota-ona bugun bolasini yo'qotyapti. Har xil chaqiriqlar bor telefon orqali. Demak, e'tiborli bo'lishimiz kerak. Har bir faoliyatiga bolalarimiz guldek nozik bo'ladi va shu o'rinda men e'tibor qaratmoqchiman. Bolalarimiz tarbiyasi juda ham nozik, ayniqsa mana shu imkoniyati cheklangan bolalarning imkoniyati, ular bilan pedagoglarning ishlashi va aynan mana shu darsliklar borasida ularga qanday qulayliklar yaratilgan Feruzopa. Endi tasavvuringizga keltiring, hozirgi zamon o'quvchisi deb sog'lom bolalar haqida gapirdinglar. Endi ana shu bolada u yoki bu nogironlik bo'lsa-chi degan savol bo'ladi-da. Ya'ni imkoniyat cheklangan bolalar bilan ishlaydigan o'qituvchilar haqida ham gapirish kerak bo'ladi. Sog'lom bolalarimiz bilan qanchalik ishlash qiyin bo'lsa, imkoniyat cheklangan bolalar bilan, xususan aql zaif bolalar bilan ishlash juda ham o'ta qiyin. Bu qiyinlik ularni fiziologik, psixologik holatidagi beqarorlikda ko'rinadi. Aql zaif bolalarimizni o'zini fiziologik, psixologik holati juda ham turfa bo'ladi. Endi o'sha bitta sinfda 12 yoki 14 nafar o'quvchilar bo'ladi. Bunga davlatimiz tomonidan qator o'ziga xos yondashuvlar yo'lga qo'yilgan. Ya'ni sinfning o'quvchilarining soni kam holatda 12 yoki 14 nafar o'quvchi bo'ladi. Bular uchun maxsus darsliklar ishlab chiqiladi. Bunday bolalar bilan ishlagan o'qituvchilarimiz 100% ustama oladi nizom bo'yicha. Lekin shunda ham bo'lsa, buni nima uchun shunchalik 100% ustama olishadi? Qanday talablar bor pedagoglarga degan? Albatta talab bo'ladi. Bu talab avvalambor shu eng yuksak fazilatli inson bo'lish kerak biz bunday o'qituvchilarimizda. Bunday o'qituvchilarimizning sabri osmon qadar. Bir holatdan ikkinchi holatga, ikkinchi holatdan uchinchi holatga o'tish taqozo etiladi bu o'qituvchidan. Demak, ana o'shanday hissiyotdan eson-omon chiqib olish kerakda bu o'qituvchi. Demak, o'rtadagi tanaffus bu o'qituvchi uchun eng muhim daqiqalar hisoblanadi. Chunki bitta darsdagi holatdan dam olib, 10 minut dam olib, ana undan keyin keyingi darsga kirib keladi. Lekin shu bu o'quvchilarimiz hozir bergan ma'lumotingizni 2 soatdan keyin esdan chiqarib qo'yishi mumkin. Yoki bo'lmasam, keyingi darsni boshlashimiz uchun o'tgan darsda o'tganimiz deb eslatadigan bo'lsa, shu narsani o'quvchi eslamaydi. Yana qayta qaytadan eslashiga to'g'ri, eslatishiga to'g'ri keladi. Shuning uchun bizning o'qituvchilarimiz, imkoniyat cheklangan bolalar bilan ishlaydigan o'qituvchilarimiz butun vujudi taqatma materiallar bilan. Bu cho'mchagida o'tgan darsi taqatmasi, bu cho'mchagida o'tgan faslga oid tarqatma. Stolini u yon boshda boshqa bitta tarqatma. Partalarda boshqa bitta tarqatma bo'ladi. Demak, ana ularni hammasini ishlashga o'rganish kerak bo'ladi. Shuning uchun hozir aytib o'tganimizdek mana shu ta'lim muhitiga o'qituvchi nechog'lik tayyor bo'lyapti degan savol bor-da hozirgi kunda. Mana shu jarayonimiz oliy ta'lim muassasalarida hozirgi kunda o'sha maxsus pedagogik yo'nalishdagi demak ta'lim tizimida qator o'zgarishlar bo'lyaptiki, aqli zaif bolalar bilan, ko'zi ojiz bolalar bilan, kar bolalar bilan ishlashga mos bo'lgan metodikalar bilan qurollantirishimiz kerak bo'ladi. O'qituvchi rejalashtirib kelgan usul boshqa usulni qo'llashga to'g'ri keladi vaziyat. Demak, lekin darsni maqsadi bor. Tayyor turish kerak demak. Albatta, darsni maqsadi bor. Darsni maqsadiga albatta erishish kerak. Darsni maqsadi bu davlatning buyurtmasi. Davlat buyurtmasi degan bir soatdan ko'zlangan maqsadga men erishmasam, o'sha soatimga olayotgan pulim halol bo'lmaydi degan. Demak, amaliyotchi pedagoglarimiz nima deydilar? Marhamat, Andijon viloyatidan. Marhamat. Biz ha deb o'qituvchi bola, o'qituvchi bola deb beramiz-da. Lekin mana bugun ayni kunda biz bir dunyoga radio salaylik. Yaponiya deymiz. Yaponiyaning shunaqa darajaga chiqqan nima? Ta'lim, to'g'rimi? Bugungi sharoit, o'qituvchilardagi sharoit shaxsan meni qoniqtirmaydi. O'yinib 35 ta bola bir sinfda o'tirsa, uni agar aflatun kelsa o'qitolmaydi. Keyin 20 ta bola bo'lsa, domil ayniqsa bolalar mug'ambir bo'ladi. Bugun darsga javob bergan bola 10-15 darsgacha javob bermaydi. Chunki biladi bunga navbat yetmasligini. To'g'ri, ba'zi mana tajribali o'qituvchilar bor, o'rtaga savol tashlab ba'zi o'quvchilar jonlantiradi. Lekin bugungi kunda biz ta'limni mana bitta misol olaylik. Mana bu Toshkent shahrining o'rtasida Novak ko'chasidagi yo'l bor. Mana bunaqa mana 3 marta buzib tuzatdi. Qancha pul ketyapti. Shuning o'rniga maktablar qurib, o'quvchilar soni kamaytirib, o'qituvchilar ko'paytirsa bo'lmaydimi? Masalan, hozir pedagogika instituti kimdir aytdi kam deb. Haqiqatan pedagogika instituti kam. Avvalana bu yerda Angren pedagogika u tugatildi. Ha, Chirchiqdadi ochilganmish. Lekin universitetlar pedagog tayyorlamaydi. Pedagogikaning o'zi qonun qoidalari bor. O'qituvchi o'quvchilar ishlab bilish kerak pedagog. Masalan, bizlar masalan, men jurnalistikani tugatganman. Men tushunmayman.
Çünkü bana bile işler için bilmeyim ben. Doğru olmasa biz diyeyim, jurnalistlerin kişiler ruhunu injiner değildi. Ben Targabaşçı olup gördüm ki, baller, başlangıç talimde baller nihayet okuşa kızıkadı. Kim barıp barıp barıp, konuşturup barıp gelinirken, hakiki inime kuladı. Talim bu ticaret emez. Talim bu ticaret emez, ayıp koyayım. Biz de okutucuların ailenin atının kellesine kılıp koyup, sınıflar kemettirin, o şendik orası okutucuların geleceğine. İctimai tarmoqlarda tarqalayotgan har qanday o'qituvchiga bo'lgan munosabatga biz buni to'liqligicha o'rganmasdan turib noto'g'ri fikr bildirishimiz ham bu to'g'ri fikr emas. Ya'ni biz mana shu jamiyatimizdan, bir xalqimizdan o'qituvchini kasbini, mehnatini, uni mashaqqatini his qilib, ana undan keyin fikr berilsa, ancha bu maqsadga muvofiq bo'lardi. Albatta bu ota-onalardan, balki mana shu o'qituvchilarni, ya'ni xalq ta'limini tizimidan yuqori turuvchi tashkilotlardan ham uni so'rardik. Sog'lom bolaga ta'lim berish qanchalik qiyinligini mana auditoriya o'zi belgilab berdi. Agarda nogiron bolaga ta'lim tarbiya berish, uni hamda tarbiya berish, ta'lim berish kerak bo'lsa, uni davolash bu juda ham qiyin masala. Shunday ekan, imkoniyati cheklangan, ayniqsa aqli zaif bolalarga ta'lim tarbiya berish, ularni ijtimoiy hayotga moslashtirish, kerak bo'lsa unga elementar ko'nikmalarni singdirish bu o'qituvchidan, tarbiyachidan yuksak mahorat sabr toqat talab qiladi. Mana shunday bolalar bilan ishlaysiz, o'zingiz qanday bir vaziyatlardan chiqasiz shunday holatlar bo'lganda? Albatta, bunday hollar doimiy kuzatilib turadi, chunki aqli zaif bolaga oddiy botinkasini ipini bog'lashdan tortib, tugmasini qadashgacha vaqt ketsa o'rgatamiz. Chunki bolada bosh miyasida jarohat bo'lganligi sababli uning bilish darajasi doimiy pasaygan. Bolada diqqati sust, xotiralari tarqoq, psixik jarayonlar buzilgan. Bu masalani nafaqat o'qituvchi, tarbiyachi, ota-ona birgalikda hal qilmasa, bu o'z samarasini bermaydi. Shunday ekan, bu nogiron bola bilan ishlaydigan mutaxassislarni ustidan ham boyagidek aytibsiz, qarshida tarqalgan ijtimoiy tarmoqdagi hodisaga yoki yana bir kunda-kunora bunday vaziyatlar chiqib turibdi. Ya'ni biz kitob o'qishdan ham ko'ra ko'proq ijtimoiy tarmoqdan ko'proq ma'lumot olyapmiz. Bu hozir hammani hammada kechayotgan jarayon. Xoh o'quvchi bo'lsin, xoh ustoz bo'lsin. Ana shunday. Shuning uchun men iltimos qilardim, mana shu maxsus ta'lim tizimida ishlayotgan ustozlardan, maxsus ta'limda faoliyat yuritayotgan mutasaddilardan bu narsaga avvalo boyagidek fidoilik, yanada sabr-toqat, mahorat, o'z kasbini sevish, ya'ni o'sha nuqsoni bor bolalarga, nogironligi bo'lgan bolalarga o'z farzandiga ko'rsatayotgan mehrni ko'rsatsa, menimcha bunday voqealar imkon boricha pasayadi, xalqimizda ham o'qituvchiga bo'lgan mehr oshadi, ularga bo'lgan fikr o'z samarasini beradi. Bolani qo'lini boylab qo'yilgan. Masalan, Murvat uyida o'rta, chuqur bolalar, darajadagi bolalar u yerda tarbiya oladi-da, ovqatlangandan keyin ular o'zini harakatiga o'z javob bera olmaydigan diagnozdagi bolalarda. Mana chaqaloqlarni qo'lini, yuzini tindalamasin deb kidirib qo'yamizmi? Kerak narsani. Xuddi shuning singari ovqatlangandan keyin ular o'zini og'ziga qo'lini tiqib, o'shanaqa holatlar kuzatiladi-da. Shuni oldini olish uchun pedagoglar tomonidan unda ham o'zi uchun, vazni uchun, bo'y uchun moslamalar boylab qo'yiladi. U juda bolani qiyin ahvolga soladigan holatda emas. Bu ham bitta yondashuv hisoblanadi. Endi u o'sha taomlangandan keyingi holatni oldini olishdagi choralardan bittasi bo'lish mumkin bu holat. Har qanday vaziyatda o'qituvchini haq qilish kerak. Ota-ona oldida, farzand oldida, o'quvchi oldida o'qituvchi bobro bo'lib, ayib o'qituvchida bo'lsa ham buni ma'rifimizni eng yuksak olim etgan. Har qanday vaziyatda o'qituvchini obro'sini ko'tarib turish kerak. Uni hurmatini ko'tarib turish kerak. Ta'lim oxirgi vaqtda tajriba maydoni bo'lib qoldi. Tajriba har 2-3 yilda kitob o'zgaradi. Har uzda metodika o'zgaradi. Bu bunda hech qayerga erisha olmaymiz. Keyingidagi mana o'rta chirchoqli yigitimizni pedagog gapirdilar. Haqiqatda boshqaruv organida ta'limni bilmagan insonlar o'tiribdimi? Hech qachon ta'lim rivojlanmaydi. Bizga tashqi tarafdan baho beryapti bizga.
ve binanın tasdik tarafına bakara baha verilmedi. İçki dünyasına kadar verildi. Kevap bize tasdik görünüşte mektep çıralı, yakışı tamamen sekke ötmeydi. La doktor işlerse yok, buldu yakışı mektep. Ve içki dünyasını mı bu attı? Gelecekimiz bugün yaşlarına kanaka bilim verildi. Kanaka baha verildi. Uktuşlarımıza ne masuliyet kanaka? Otanamızı, otanan aldı masuliyet kanaka? Farzandlarını masuliyet kanda bu attı. Diğer narsaga hiç kimmiş yok. Çünkü tecrübe meydanı bugündeki ahirki kare. Uktuşu kundeli işleyici yazmasa. Derske tayargarsızlık kirip gelişi. Bu sınıfla da çık her kıl tayfa buladı. Eğer paralel sınıftan tört de bulagamızı, tört de sınıfı bittiyse en yılgar buladı. Unga o'qituvchi o'zi fani bo'yicha alohida tayyorgarlik ko'rish kerak. O'rta o'zlashtirilgan sinf bo'ladi. Unga boshqacha tayyorgarlik ko'rish. Qani qayerdan bilish mumkin? Elektron jurnal paydo bo'pti. U kim tayyor bizamiz elektron jurnalga? Oddiy jurnallar nima qilamiz? Bolada kundalik daftar yo'q bo'pti. Bu qayerga ketib bizga? Amaliyot yo'q. Faqat o'rta teoriya bilan ishlab, mana shunaqa bo'lsa oldinga yuramiz deb. Bu umuman noto'g'ri. Yaqinda qaror chiqdi desa ham bo'ladi-ku. Men shunga hayron bo'lganman. Birinchi, ikkinchi sinf o'quvchilari baholanmasin. Mana. Bunga nima deysizlar? Baho qo'yiladi. Bu hozirgi aytayotganingiz loyiha hali ishlab chiqilmagan, qaror qabul qilinmagan to'g'risida. Deyarli maktablar kundalik kom tizimiga o'tkazilgan. Bu zamonimiz shiddat bilan rivojlanib borayotgan bir paytda bularni albatta kundalik kom tizimiga o'tilishi doğru deb hisoblayman. Bu o'qituvchilarni juda ko'p qog'ozbozliklardan saqlagan. Lekin ota-onalarga biroz noqulaylik tug'dirgan joylari bor. Aynan mana shu kundalik to'g'ri, to'g'ri, sal noqulaylik. Mana shu parollar bilan kira olmayapman. Men ham ko'p duch keldim. Ota-onalar shikoyat qilyapti, kira olmaymiz deb. Marhamat. Kundalik kom bo'yicha juda ko'p o'rgandim, chunki ota-onalar juda ham ko'p murojaat qilishdi bu masalada. Bitta narsa bor. Bola baho olishi shart. Bolani bahosi uni motivatsiyasi. Undan keyin o'tirib kechqurun 10 qo'yasizmi, 20 qo'yasizmi? Bolaga undan sani qizig'i yo'q. Bola tengdoshlari oldida olgan 5ini ko'rsatishi kerak. Endi ikkinchi rag'bat u bola uchun. U keyingi darsga yana ham yaxshiroq tayyorlanib keladi. Toshkent shahrida internet yaxshi ishlaydi. Bir qadam chiqing, Sirdaryoni baxtini bir chekasiga boring, internet topolmaysiz. Qanday qilib bola baholanadi? Bolaga baho bu e'tibor, rag'bat u, motivatsiya u. O'shanga qarab bola ertangi darsga ustozi bilan bolani bog'laydigan masala bu baho bo'ladi, o'qituvchining e'tibori. Shuning uchun men kundalik kun bo'yicha ijtimoiy tarmoqqa yozdim. Muhokamasini oldik. Ko'p ota-onalar internetga kira olmayapmiz, vaqtimiz bo'lmayapti, ko'ra olmayapmiz, bolamga o'qishini ham qizig'i yo'q, u necha baho olganini ham bilmaydi deydi. Bu yerda asosiy muhokama mavzusi maktab bo'lib qoldi, lekin mening fikrimcha islohotlarni maktabdan boshlash kech, bog'chadan boshlash kerak islohotlarni. Hozirga yetishdi-ku. Yashang. Rahmat. Bog'chadan boshlash sababi hozir biz o'sayotgan davlat, rivojlanayotgan davlat hisoblanamiz. Rivojlangan davlatlarni qarasak, asosiysi ta'lim bilan. Yaponiyani olib qarasak, o'sha kichkina yoshidan boshlab arifmetika o'rgatiladi. O'sha asosiy darslik sifatida bog'chadagi bolalarga o'tiladi. Bizga 1 sinfga chiqqan bola kara jadvalni bilmaydi haligacha. Bu uyatda to'g'risi. Bog'chada bizlarning yoshlar asosiy vaqtini ilm olishdan ko'ra o'yin kulgiga. Bog'chadagi o'sha tarbiyachilar o'qimagan, pedagog emas. Pedagoglarni bog'chaga tushirib, bog'chadan tarbiyani boshlash kerak. To'g'ri. Keyin mening fikrim darslik haqida ham ketdi. Men o'zim ko'p guvohi bo'lganman. Tarix darsliklarida har xilliklar mavjud. O'sha ta'limni ham o'sha darsliklarga ham ko'proq qattiqroq e'tibor berish kerak. Chunki o'zbek tilida nashr etilgan tarix darsliklari bilan rus tilidagi tarix darsliklarida farqlar mavjud. Shuni ham to'g'rilashsa yaxshiroq bo'lardi. Kunda mana shu o'qituvchilarimizning o'quvchilarni urishi to'g'rimi? 50-50. Avvalambor ota-onalarda ayb. Ustozlarni ham to'g'ri tushunish kerak. Bu qog'oz bozligi juda ko'payib ketyapti. Qog'oz bozligi. Yo u qog'ozni to'ldirsin, yo shu ertangi darsga tayyorlansin. Qog'oz bozligini yo'qotish kerak. U bir tinga arzimaydi, joydariga aytganda. Nima qiladi ko'z bo'yma ochiladi.
bollarga ders berish uchun. Ertaga darsga tayyorlanib borish uchun vaqt ajratish kerak. Uni oilasi bor, faqat maktab emas. Hozirgi kunda yo'q, o'qituvchilar urmaydi o'quvchilarni, chunki hozir oshkoralik davri. Bir-biridan nima qiladigan davr emas. Hozir hech maktablarda bolalarni uribdi deb eshitganim yo'q. O'qituvchilar o'quvchilarni urishi mening fikrim bo'yicha bu to'g'ri emas, lekin buni o'sha tushuntirishning boshqa usullari ham bor. Mening o'quvchilarga tushuntirishning bir o'ziga xos metodikalari bor, uslublari. Shunday foydalangan ma'qul deb o'ylayman. Urishiga men qarshiman o'quvchilarni. Hozir ko'p narsa moddiyatga bog'lanib qoldi. O'shanga ustozlarni hurmatlab turish sal pasroq bo'lib qoldi. Sal moddiyat yaxshi narsa, hurmatlari ham oshadi. Tergab turishi ham kerak. Hozir quloqsiz bo'lib ketyapti bolalar. Jaq anu. O'zidan ketyapti. Nimaga biz to'qlikka sho'xlik qilishyapti bolalar? Endi o'zimiz tepalab anda qalib o'stiryapmiz, lekin ustozlarga quloq solish kerak bolalar. Ustoz birinchi o'rinda psixolog bo'lishi kerak. Shunaqa yetkazib berish kerakki, bolaga shu qaytarib bilib, to'g'ri yo'lga sola bilish kerak. Men qarshiman ustozni urishdan, lekin tarbiya berish kerak, qattiqroq gapirish mumkin. Ota-onalarni aralashtirishi mumkin, chaqirib, tarbiyasiga qaraylar deb ogohlantirib turishi mumkin. Sivayz bo'lish kerak, aloqa bo'lish kerak ota-onalar bilan. Agar haqiqatdan bola manaqa problemli bo'lsa-da, o'quvchi shu darajagacha olib keladiki, ustoz uradi. O'quvchilarni urish kerak emas, to'g'ri tushuntirib, yaxshi muomala qilsa o'quvchilar ham tushunadi deb o'ylayman. Urishganda bolalar qiziqish bo'lmaydi o'qishga. To'g'ri tushuntirsa, o'qishga ham qiziqish bo'lib o'qiydi. Jazolash har xil turi bo'ladi. Ma'lumki, bolalarga baba agressiya, urish, shunaqa narsa ishlatish kerak emas. Yaxshi gapirsa, bir kun emas bir kun, balki hamma bolaning xarakteri har xil. Albatta, obzatsiyadan naq qiladi. To'g'ri yo'lga yuradi. Ko'proq ota-onaga ham bog'liq, faqat o'qituvchiga emas. Uy tarbiya ikkita tomondan. O'quvchini urib tarbiyalash yoki dars jarayonida urib jarohat yetkazish mumkin emas. O'qituvchi agar o'z 1 soatlik darsiga shu darajada pedagogik mahorat bilan tayyorlangan bo'lsa, dars jarayonida o'quvchini darsni buzishiga yoki qaysidir ma'noda boshqalarga xalaqit berib o'qituvchini asabini buzishiga yo'l qo'ymaydi, agar pedagogik mahorati bo'lsa. Lekin muallim bo'lsa yuvosh, beozor, bolalar sinfda qiladi bozor degan naql bor. Qaysidir ma'noda o'qituvchi qattiqqo'l bo'lishi kerak. Maktabga erkak o'qituvchi yetishmayapti, erkak o'qituvchilar maktabga qaytaraylik, bu fikr o'zini oqlamaydi. U erkak o'qituvchimi, ayol o'qituvchimi, ahamiyat yo'q. O'qituvchi darsga tayyorlandimi, kerak bo'lsa qattiq qo'l bo'lsin. Kerak bo'lsa do'st bo'lsin. Kerak bo'lsa mehr bera olsin. 25 ta o'quvchiga 25 xil munosabatda bo'lishga majburmiz. Lekin bugungi kunda o'qituvchini obro'sizlantiradigan yana bitta masala turibdi. Bu bo'lyapti ham. Maktablarning ish faoliyatini 3 ta rangga bo'lib qo'ygan. Yashil, qizil, sariq rangga. Ma'nolari qanday? Ma'nolari qanday? Mana qarang, bitta parametr bor. Maktab bitiruvchilarini oliy ta'limga kirish ko'rsatkichiga qarab maktabning darajasi belgilanyapti. Bu mutlaqo xato narsa. Maktab oliy ta'limga o'quvchi tayyorlamaydi. Maktab jamiyatga shaxs tayyorlaydi. Biz jamiyatga shaxs tayyorlab beramiz. Men mana shu taklifni ilgari surmoqchiman. Maktab bitiruvchilarining jamiyatga qay darajada tayyor yoki tayyor emasligiga qarab belgilansin o'sha parametr. Oliy ta'limga kirishga qarab emas. Yana bitta masala, qayerga borsak, qanaqa bir davraga borsak, ota-onalarda shunaqa fikr bo'lyapti, qarang. Nega deydi, maktabda o'qib 11 sinfni bitirgan o'quvchi oliy ta'limga kira olmayapti-da, repetitorga borgan o'quvchi oliy ta'limga kiryapti. Juda dolzarb masala. Mana shu savolni eshitishni o'zi mana bu yerda o'qituvchining dilini og'ritib qo'yadi. Maktabga kelayotgan 11 sinf o'quvchisi, 10 sinf o'quvchisi maktabda 18 ta fanni o'qiydi. 18 ta. Repetitorga borayotgan o'quvchi 2 ta tanlagan yo'nalishi bo'yicha asosiy fanni o'qiydi xolos. Ana o'sha 2 ta fanga butun 24 soatini bag'ishlagan, kerak bo'lsa uxlamay tayyorlanayotgan o'quvchilarimiz bor. Lekin
o'zini oqlamayapti mana shu jarayon. 11-sinf o'quvchilari rektorga ketib qolyaptimi? Iloji yo'q. Maktab rahbarlari ham ruxsat beryapti. Mayli bolam, bor rektorga. 4 soat o'qida, 2 soat darsing tashlada bor. Kechgacha o'qi, o'rgan, ertaga institutga kirib ketsang yuzimni yor qilasan. Maqsad shu bo'lib qoldi hozir. O'sha saboqni ustozlar ham bersa bo'ladi-ku maktabda. Mana shu yerga kelganda men shu taklifni aytmoqchiman. 10-11 sinf o'quvchilari uchun qaysidir fanlarni o'qitishni hojati yo'q. 10 sinfga o'tganda 9-ni bitta 9 sinfgacha o'qitaylik mayli 18 ta fan. 9 sinf bitirgandan keyin 10 sinfga o'tdimi? Maxsus mana shu asosiy yo'nalish bo'yicha institutlarga tayyorlaydigan yo'nalishlar bo'yicha fakultetlarga tayyorlaydigan yo'nalishlar bo'yicha maktablar tashkil qilish kerak. Qonuniy yo'l bilan shuni hal qilib qo'yish kerak. Mana hozir 11-sinf o'quvchisi darsdan keyin repetitorga borib o'rganayotgan vaqtda yo'l jarayonida qatnayotgan vaqtda biror falokat bo'lib qolsa maktabga kelib nega siz ruxsat bergansiz degan savolni qo'yadi. Bu tomonlari ham bor. Bu qonuniy talab. Agar lekin 10-11 sinf o'quvchisiga mana shu 5 ta fan bo'yicha faqat 2 yil shu fan bo'yicha o'qiysan, tanla deb tanlov imkoniyatini bersak, o'quvchilar o'sha fan bo'yicha 2 yil o'qisin, institutga topshirsin. Ana o'shanda bizdan talab qilsa bo'lar edi. Ko'rsatishga qarab belgilashdi. O'qituvchi tomonidan bolaning shaxsiyatiga tegishi, unga qo'pol gapirilishiga mutlaqo qarshiman. Har bitta bolani o'z farzandidek ko'ra oladigan o'qituvchigina haqiqiy mohir o'qituvchidir. Bolani o'zini bolasidek seva oladigan o'qituvchigina natijaga erisha oladi. Meni bu butun umr mana shu maktabda ishlab orttirgan tajribam va xulosam. Shu o'rinda aytmoqchimanki, hurmatli ustozlar, sizlarni barchangizlarni mana shu mashaqqatli mehnatingizlarni qadriga yetgan holda sizlarga kichkinagina bir tavsiya bermoqchiman. Bir qiziqqanimda shu masalani ichiga kirganimda bittagina rag'batni o'zini 50dan oshiq turib borligini ko'rdim. Ya'ni har bitta bolaga hattoki tanbehni berishda ham rag'bat orqali qilish mumkin ekan. Masalan, bugun o'xshamadi, lekin ertaga albatta eplaysan. Sening qo'lingdan keladi. Barakalla bolam. Yaxshi, to'g'ri yo'ldasan, lekin ozgina adashibsan. Deb turib bolani to'g'ri yo'lga solish mumkin va qo'pollik qilish mumkin. Tanlash sizlarning qo'lingizda. O'ylaymanki, to'g'ri xulosa chiqarasiz. Rahmat fikrlar uchun, azizlarimiz, bugungi tashrif uchun ekspertlarimizga, mutaxassislarimizga, ustozlarimizga minnatdorlik bildiramiz. Albatta, bugungi mavzuni faqatgina bitta ko'rsatuv atrofida yoritish juda ham qiyin. Albatta, keyingi minbar dasturlarimizda ayni shu mavzuga yana qaytamiz. Ustozlarimiz, allomalarimiz shunday degan ekan, odamlarga 1 yil yaxshilik qilmoqchi bo'lsang, bug'doy ek. 10 yil yaxshilik qilmoqchi bo'lsang, tok ekib bog' yarat. Agar umrbod yaxshilik qilmoqchi bo'lsang, albatta o'qituvchi bo'l degan ekan. Albatta, demak, o'qituvchilarimiz hamisha har qanday davrda biz uchun kerak va yo'lchi yulduzdir. Keyingi dasturlarimizda yana dolzarb mavzularda ko'rishguncha barchangizga omon bo'ling deymiz. Bugungi tashrif uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.